Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli KompyuterUZ kanalining a'zolari. Bugungi video roligimda men sizlarga Adobe Photoshop dasturimizga qanday qilib tekst stillarni, kistlarni hamda gradient va hokazolarni qo'shishni o'rgatib o'taman. Buning uchun bizga tekst stillar, kistlar, hokazolarning maxsus to'plami kerak bo'ladi. Men ushbu to'plamni har xil kanallardan yig'ib jamlab qo'yganman. Albatta ushbu to'plamga aloqa video ostidagi silkada bo'ladi. U yerdan o'tib bemalol ko'chirib olishingiz mumkin. Albatta aziz do'stlar, videoni boshlashimdan oldin kanalimga obuna bo'lib qo'yishingizni iltimos qilib qolaman. Buning uchun pastdagi podpisatsiya tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqcha belgisini ham bosib qo'yish kerak bo'ladi. Savollaringiz, fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Ushbu videoim yoqadigan bo'lsa, albatta like bilan qo'llab-quvvatlab yuborasiz. Xo'p aziz do'stlar, gapni cho'zib o'tirmasdan sizlar tayyor bo'lsangiz, videorolikni boshladik. Xo'p do'stlar, buning uchun bizga to'plam kerak. Ushbu kistlar, gradientlar, hokazolarning to'plami. Men ushbu to'plamlarni har xil kanallardan yig'ib bitta qilib, eng keraklilarini topib, jamlab qo'yganman. Ushbu to'plamni meni Telegramdagi KompyuterUZ yoki kompyuter dasturlari kanalidan menga olishingiz mumkin. Albatta ushbu to'plamga aloqani video ostidagi silkada qoldiraman. Ushbu silka bo'yicha o'tib bemalol ko'chirib olishingiz mumkin. Xohlasangiz Telegram orqali, xohlasangiz Yandex diskimga ham yuklab qo'yaman ushbu to'plamni. Ushbu Yandex diskga aloqani ham video ostida opsiyada qoldirib qo'yaman. Bemalol o'sha yerdan o'tib yuklab olishingiz mumkin. Xo'p aziz do'stlar, ushbu to'plam menda arxiv holatida bo'ladi. Agarda sizda WinRAR dasturi yoki biron bir arxivator o'rnatilgan bo'lsa, buni albatta arxivdan ochib olishimiz kerak. Buning uchun ushbu to'plamni ustiga kelib turib, o'ng tomonni bosamiz, uzilishit va Photoshop takomillashtirish degan bo'limni ustiga bir marta bossak, arxivdan ozod etilmoqda hozir. Xo'p mana do'stlar, ushbu to'plamimiz arxivdan ozod etildi. Buni ichiga kirib ko'ramiz. Mana bu yerda mana ko'plab to'plamlar bor. Menga eng keraklilari gradient, kistlar, shriftlar hamda tekst stillar. Qolganlari agarda sizlarga muhim bo'lsa o'rnatishingiz mumkin. Bu yerdan birinchi bo'lib o'rgatadigan narsam bu shriftlar. Shriftlar bo'limiga kirib turib, Ctrl hamda A tugmasini bosamiz. O'ng tomonini bosib turib, mana bu yerdagi ustanovit tugmasini bossak, bu yerdagi barcha shriftlar sizga o'rnatiladi. Qolganlarini esa Photoshop dasturi orqali Photoshopning nastroykasidan o'rnatish kerak bo'ladi. Buning uchun Photoshopga kirishimiz kerak bo'ladi. Aziz do'stlar, men ushbu to'plamlarni har xil kanallardan yiqqanman, Telegram kanallaridan. Bir narsani aytib o'tishim kerak. Ushbu to'plamning asosiy qismini Telegramdagi Gigabyte kanalidan olganman. Ushbu kanalning admini Melis akaga katta rahmat aytib qolaman buning uchun. Xo'p aziz do'stlar, bu yerda mana menda уже ko'plab stillarni o'rnatib qo'yganman. Bu yerda mana ko'rindi interfeysi. Endi bizga kerakli bo'lgan kistlar, stillar hamda gradientlarni o'rnatish uchun mana bu yerdagi redaktirovanniye bo'limiga bir marta bosamiz. Bu yerdan nabori bo'limiga o'tib turib, upravleniya naborami degan bo'limga kiramiz. Xo'p do'stlar, bu yerda mana avtomatik birinchi o'rinda kistlar bo'limi turibdi. Kistlar bo'limiga bosamiz. Hamda ushbu yerdan загрузить tugmasini bir marta bosamiz. Bu yerdan рабочий stolni tanlaymiz, chunki men рабочий stolimga izlab chiqib olgandim, ya'ni arxivdan chiqarib olgandim. Bu arxivdan chiqarib olgan papkamizning ichiga bir marta kiramiz. Bu yerda mana bu kistlar bo'limiga kirib turib, har bittasini tanlab, mana bunday загрузить qilib qo'shib chiqamiz har birini. O'zimizga qaysi biri kerak bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni qo'shib chiqishimiz mumkin. Qo'shib chiqqanimizdan so'ng keyingi bo'limga o'tamiz. Gradient bo'limi. Agarda sizga kerak bo'lsa, qolgan bo'limlarni ham qo'shishingiz mumkin. Barchasi bu yerda mavjud. Atak menga shart emas. Men sizlarga hozir gradient bo'limini qanday qilib qo'shishni o'rgatib o'taman. Buning uchun ushbu bo'limga kiramiz. Mana menda o'zi ko'plab gradientlar o'zi qo'shilgan. Odatda sizlarda juda ham kam bo'ladi. Bu yerdan загрузить tugmasini bosamiz. Bu yerdan mana bu yerdagi shafofkanchidagi gradientlar bo'limiga kiramiz. Bu yerdan har birini tanlab, mana bunday qilib tanlab, bu yerdagi загрузить tugmasini bosib chiqamiz. Barchasini tanlab загрузить tugmasini bosaveramiz va bizga qo'shilaveradi. Keyingi bo'limi stil bo'limi. Menda o'zi mana deyarli hammasi qo'shib bo'lingan. Sizlarda juda ham kam bo'ladi. Bu yerdan ushbu yerdagi загрузить bo'limini bosamiz va bu yerdan chiqib ketib, mana bu yerdagi tekst stillar nomli joyiga bir marta kiramiz. Bu yerdan har birini tanlab загрузить tugmasini bosib chiqamiz. Mana bunday tanlab загрузить tugmasini bosib chiqamiz. Xo'p aziz do'stlar, bu yerdan o'zingizga kerakli bo'lganlar barchasini qo'shishingiz mumkin. Aytgancha menda mana bu instrumentlar bo'limi yo'q ekan. Keyinchalik mana shu qo'shimcha instrumentlarni topib ham o'sha to'plamga qo'shib qo'yaman. Xo'p aziz do'stlar, mana shunday tarzda o'zingizga kerakli bo'lgan qo'shimchalarni qo'shib ketaverasiz. Shuning bilan bugungi video roligimiz nihoyasiga yetdi. Videom yoqqan bo'lsa, birdan like bosib qo'ying, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Fikrlaringiz, izohlaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.